Alaykum do'stlar. Bugun biz uyga keldik. Bizning uyimiz emas, ana ikki bola yo'qolib qolgan uy bu. Ketdik, ko'rib chiqamiz. Jimjit ekan a. Yur, birinchi amni ko'rib chiqaylik. Amni. Bu yerda hech kim yo'q-ku. Suv quyib ekan. Yurchi. Bu yoqqa kirib o'tirmaymiz. Keyingi qismda hali kiramiz. Hozir qismda 100 like bo'lsin, keyingi qism tushiramiz. Ketdi. Anta sigaretning joyi ham bor ekan. Yanda kimdir uyi. Ye, nima qotdi? Halkash. Chiqmasangchi. Ketdik. Yur, oldinga tish. Qovutlar yopmaydigan o'xshaydi. Eshik qurib ketibdi. Yaqinda bir chiriydi, chiryapti-ku. Uyda hech kim yo'qligi bilinmayapti-da. Ketdik. Ketdik. Anta ilon, qoch, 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 ilon narida. Ilon, qoch, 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 qoch. Подписчиков тогда полное видео. Uf, Поставьте лайк. Anta ilon ko'rdim. Anta molla qanday hasashyapti ekan bu yerda. Bilmayman. O'g'irlatgan. Manimcha manaqa bo'lishi mumkin. Bu qo'shnilar kelib chashab ketishi ham mumkin lekin. Ancha shunaqa ketdik. Amon qara. Anta qanaqadir joylar kir. Sovuq. Keyin sasiq. Anaqa sizlar hidini jo'nataveramiz. Ha, bo'ldi, jo'nataverasiz. Kelgan bo'lsanglar yaxshi. Endi chiqamiz. Anahtarga borib ko'raylik. Bu yerda eng qizig'i bor-u. Bu yerda katta jala ham bor ekan. Oho. Ana. Katta jala bor ekan. Bitta molxona, ham tualet, ham ana taxtalar kesilgan. Ketdik hamdan. Hamda odamlar yo'q qo'y. Подписчик yesin. Qaranglar, подписчиклар. Eski. Hey, qara, endi qara, qanaqadir odam chiqib ketganga o'xshaydi. Osib ketganga o'xshaydi. Kiyim ham yotir. Hamda oynalar, taxtalar. Voy, burningni bo'g' ekan. Бля, подписчики поставьте. Ой, это попробуй всем вонючек. O'zbekcha gapir, bilos. Hamda arzonmi qot ili killer anu odamlar urib bir mana shu arada yo'qotganmikan a? Bilmayman. Bilmayman. Yurchi, ko'raylik. Keyingi Qaramlar. Keyingi seriyasida biz ko'rsatamiz killerni. Hozir seriyasida ko'rsatamaymiz. Hamda qara. Qon bo'lib ketibdi. Ketdik. Bu yerga ketish kerak. Yur, tez aylanaylik. Anta. Sinacha bor ekan. Заброшенный. Keyingi seriyasida ko'rishamiz, подписчик. Hali tugagani yo'q, yur oxirigacha aylanib. Keyingi seriyasida ko'rsatamiz killerni. Killer ko'rsatib. O'z topsak bo'ldi. O'z eshitasanmi? Chirtga bor. Bu yerda. Opasini mumkin. Va Uy, sosiyotir. Dam olib o'tib oldik. Uy, sosib ketdi-ku. Oho, ey, bu yerda точно kimdir yashaydi. Ancha killer o'zi yashaydi, ancha kecha kelsa kerak. To'g'rimi? Hamma narsa o'z surilgan-ku. O, olcha. E, olcha debman. Nima edi? Шпага. Шпага. Keyin mana ham katta dala bor ekan. Bu yerda keyingi qismni qilamiz. To'g'rimi? Ha, keyingi qismi bu yerda yurib ko'ramiz. Bugun Mush или yetishi mumkin. E. Amtga xabar berdingmi? Qara. Amtlarni amtlar yaqinda qazilgan. Ha. Ne qazilgan ekan a? Yur, u anta aylanib borib nari tomon ko'ramiz. Ketdik, tez tez boraylik. А, бля! Ay, o'g'limcha. Ketdik. Hey, hey, hey. Hozir как джунгли qara, yurgin. Как джунгли. Ha, hammani shapir qara. Yungilga shukayda. Ber kamera. Yur endi. Ay, parmaklar. Saat 7. Yaqin yo'l qolar bu yerda. Ha. Kempdan kesib o'tamiz. O'tib oldik. Yamta kerak bor ekan. Yamta eski stol. Qachili? Kechib ko'ramiz. Zo'r ekan a? Ne inangdi? Qo'rqib ketdim ey. Подписчики, у нас новый мерч вышла. Мерч. O'zbekcha gapir, iltimos. Hozir birinchi video. Birinchi video. Bu o'zbekcha kanal-ku. Ha, bo'pti, o'zbekcha. Ham bolalar ko'ramiz. Ko'ramiz. Qani kim ko'p просмотр yig'arkan? O'zbeklarmi, ruslarmi, tojiklarmi? Ko'ramiz. Bizga ko'p просмотр kerak. Biz ani 100 подписчик bo'lsa ham yetadi. Biz xohlaymiz 1 million подписчик. Поставьте, подписка qo'yingizlar. Пожалуйста. Biza keyingi qismda ancha boramiz. Pog'ona ko'rsatgan yerimizga. Bu yerda ikkita joy bor. Ikkita yo'q. Anta joy borki, anta katta kanal bor. O'shga boramiz. Agar kanal degan bo'lsanglar, daryo degan bo'lsanglar, suvni so'malgin jo'natinglar. Agar ammo keyingi qismda o'rmon desanglar, Podpiska boshinglar. Mayli. Like bosinglar agar ant bo'lsa. Ketdi. Yur, nari aylanib kelamiz. Yur. Yur. Ketdi. Ay, ah, oyog'im. O'sha nelar o'shyapti? Aa. O'yinchoq yotir. Ancha bu yerda bitta oila yashaydi. Bu yerda. Ha, yo'q. Kim? Hozir keyinlar, hozir keyin bo'lsachi. Yurchi. Bular kim baqiryapti? Huanton chiqyapti. Kim bu? Bu yerda odam yo'qolgan. Yaqinda yo'qoladi-yu. Keldi. Bu yerga kelayotganimda anavi bu yerda yashagan odamlardan so'rab ko'ruvdim. Bu yerdan suv avtomatik chiqar ekan. Tushundingmi? Uda ham amtangilar. Uda ham kayf. Maza. O'ynash kerak. Oy. Hammadan qara. Keyingi seriyasida ko'rsatamiz buni. Qaranglar. Hop. Yurchamtiya. Biz mana boyagi joyimizda, ana. Million like. Biza keyingi qismni 2 soatdan keyin olamiz. Ha. Tak shu tezlik bosinglar. Chunki biz juda ham ko'p ishlarimiz bor. O'shanga bizni 3 kun vaqtimiz bor. Qancha like, podpiska bossanglar, shuncha video chiqadi. Agar 10 mingta like, 10 mingta podpiska bo'lsa, bir kunda 10 ta video olamiz. Men garantiya beraman. Men ham garantiya beraman, podpiska. Bo'lmasa qayta yur. Yur. Video tushirib qoldik. Yur. Ha, bo'pti bolalar, xayr. Xayr, xayr.